Bizni mashina bozor boshqacha, bilib qo'ysinlar, kraska banfirdan tomgacha. Ehtiyot olsinlar, tekshirtirvoylar menga 1 so'm bo'lsin. Akalar ogoh bo'linglar, semichkada adashib qolmanglar. Mana qo'y yog'iga semichkalar, bel og'riga, davleniya, oyoq sasishiga, kecha siyib qo'yishlarga davo. Kelinglar mana, Allohim qolmanglar mana. Kelinglar mana, kelinglar. Assalomu alaykum okajon. 5 minglik semichka bering. Uylanganmisan? Yo'q, uylanmaganman. Uylanmaganlarga sotmayman akajon. Kechasi bilan azob yeb chiqasan, bu qiynaydi bu semichka. Tushundingmi? Uylanganingdan keyin kelsang bu semichkadan keyin tayyor 5-sinf bola tug'dirasan. Tushundingmi? Tushunarli. 5 minglikmi? 5 minglik. Mana dabavkas, opasiga, singlisiga, qo'shandasiga, to'yanasiga, hamsiyasiga, bojasiga, inasini iriga, hammasiga mana. Semishga chaqib, mashina ko'ramiz. Aka, semishga berib yuboring. Ha, kelinmi? Ha, yaqinda to'yimiz, mahrga mashina ko'rgani keldik. Va, gapi yo'q. 2 kishiga yaxshi-da bu semichka, 1 kishiga og'irlik qila. To'ydan keyin bu semichkadan keyin faqat egizak tug'a kelin. Mahrga, qahirga, zaxirga, chaqirga, bonusiga, mana qo'shandasi, mana dabavkasi. Mashina olsanglar tekshirishga tanish kerak emasmi? Kerak bor. Ketdik, menda bor, ha. Yuringlar. U mashinani olmanglar, qorami chiqib ketgan. Anti mashinaga ekan. Mana ular mashina olib berish kerak. Qizchasiga, xotiniga, nevarasiga, Voy joningdan, 5 ta mashina. Bitta mashina, mahriya. Mahrga? Qanaqa erkaksan? Hozirdan xotiningga mashina beribsan. Yo'q, qiynalgan qiz bu, yaqinda uyi yonib ketdi. Uy yonib ketgan bo'lsa, men ham yordam qilaman. Bitta zo'r bor, yuringlar. Mana sizlarga big'illatadigan Nexus bilan Cobalt. Nexusni shu siringlar haydaydi, Cobaltni oilaparvarlar haydaydi. Sizga Nexus bo'laveradi. Menga Nexus kerak emas. Endi nima deganing shaxsan hali uyingni remont qilish kerak, kiyim-kechak olish kerak, mebel olish kerak. Qiynalgan oila ekan, men bundan ham yordam beraman. Play Market yoki App Store'dan mumkin degan ilovani sketchat qilib olsangiz, o'shanda O'zbekiston bo'ylab qayda sketcha bo'lgan bo'lsa, hamma narsani ko'rsatib beradi. Bitta uy texnika deysiz, mebel deysiz, kiyim-kechakmi, oziq-ovqatmi, hamma sketchalar O'zbekiston bo'ylab. Mumkindan mujassam. Mumkin. Jim tur. O, shu zo'r qildingiz, rahmat. Xush bo'lmasa bitta jentrob bering. Shahnoz. Kelinni sazanni o'ldirmang, jentra bo'lsa jentra, ket. Tabriklasanglar bo'ladi. Men 19 yoshimda o'zimni shaxsiy ishlab topgan pullarimga mashina xarid qildim. Onangam kerak. Bu qizga rahmingiz kelib yordam berib yotibsiz. Yigitning pulini o'zimniki deydimi? Mashinani simichkachi ayol kishiga qo'l ko'tarib bo'lmaydimi? Yigitini qoqaman. Oshqozoniga kallasiga burniga, ko'tiga, oshqozoni, ko'tiga. Mashina yozib qo'ying yergacha aka. Mana katta qilib yozib qo'yganman. Shahboz Qarziyev Baykotda ishini qilmang yergacha aka. Shunchalikka boringizmi? Hisoblangchi qancha qarz bo'libman? 49 million 950 ming. Shuncha qarz bo'libdi, moddiy semichka bilan borsdan. Qarang, bekorga aytmagan ekan, qarzni chaqiradi deb. Yaxshi ish emas qarz olish. Buni ham yozib qo'ying, 50 million bo'ladi. Nima? Ha, endi sizga oson bo'lsin deyapti yergacha aka. Va aytingchi qancha qarzim bor edi? 49 million. Ko'rdingizmi, estalmaysiz? 50 million dengchi? 50 million. Bitta deysiz qoladi, ko'rdingizmi? Yozib qo'ying. Onangning bir mana shu yomg'irda shitni oldi bekor turibdi, to'kuradi. Qishloqda o'zi to'k yo'q-ku. Qishloq informatsion dasturlar. Boshqa bir narsa yo'qmi? Mana yomg'ir kallamga tar shapatlaganda tushyapti. Yomg'ir tugamay ekanmi? Bizda yomg'ir tugaydi, qoram tugaydi, lekin darvedlar tugamaydi. Realda o'yinni ko'ryapsizlarmi? Oxirgi payt umuman eplolmayapti. Ha, shu Realda borki, Luiza Rasulovga o'xshataman. Nimaga? Qilgan ishlar hammasi orqaga ketyapti. Barsan Shahlo Ahmedovaga o'xshataman. Nimaga? Chiroyli o'ynaydi, to'pini ham ushlatmaydi. Va yangiliklar eshitdinglarmi? Endi Toshkentga kirayotganlar postga mashinani qo'yib, keyin o'zlari kirayotgan. Zo'r bo'pti-yu. Nimasi zo'r bo'pti? Endi o'zim besprobga mazza qilib mashina haydayman. Mashining yo'q-ku. Unda zo'r bo'lmabdi. Ana 95 Jo'rabek deyishdingmi? Kreditga lab olibdi. Kreditga olgan bo'lsa, o'ldi Jo'rabek. Jo'rabek emas, bank o'ldi, to'lamaydi u. Bo'ldi, erkak kishimizni g'iybat qilmaylik. Bir Jo'rabek, bir Jamshid, bir G'ulom deysanlar. G'ulomni aytmadik-ku. G'ulomni aytmadikmi? Yo'q. G'ulom ham qora sentragan kreditga o'ladi. Sindoshimiz Nargiz bor-ku. Yana yerdan qaytib ketdimi? Yo'q-da, eridan qaytmabdi. Qaytib kelgan pullarini yig'ibdi-da, Samarqandda uy olibdi. Yo'q, zo'r joydan olibdi. U yerdan uy olsang, uy olganlar ichidan tanlab olayotganda 3 ta trekker, bitta bir xonali uy sovg'aga berar ekan. Endi oshirib yubordingiz. Ishonmaysanmi? Yur bu yoqqa, sen kutib tur, bir kun ertaga kelamiz. Mana o'sha joy. Samarqand sentrida yangi bulvar qurilyapti. Musikalniy fontani Dubaydagi musikalniy fontandan ham katta ekan. Bu fontanni to'g'risida yangi bulvar turar joy majmuasi. Fontan to'g'risida bo'lsa, rosa qimmat bo'lsa kerak. Yo'q-da. Oylik to'lovi 3 milliondan boshlanadi ekan. Rosa qiziqib ketyapman, pulim bo'lmasa ham. Qiziqayotgan bo'lsang, 21-dekabr kun soat 20:00 da Telegramda onlayn taqdimot bo'ladi. O'sha yerda batafsil ma'lumot olamiz. Telegram kanaliga ulan olamiz. Samarqand sayqali Ro'yi Zaminov. Seni qishlog'ingda na gaz xas, na svet xas. Vasimichka. Ko'rdingmi? Yoqda yomg'ir ham yo'q ekan, zo'r joy ekan. Ha, biz ham harakat qilib shunaqa uylardan olishimiz kerak. Qachongacha darmid buyuramiz? Siqilma jo'ra. Erkakda 15 kuni qorong'u, 15 kuni yorong'u.
335 kuni sarong'udim hadi. Qoraqalpoqqa gaz beryapti ekan, boramizmi qaya? Onasini hamsa kuchuk bo'lay qaytib metan mashinam minsam. 73 soatda o'chirishdan kirib boraman, shalankani shuni meniki tiqadi, gaz tugadi deydi. Tavba qildim, vodiy petagmi bu? Oldin oynadan tortib olaydi-ku, hech kim kelmayapti-ku. Taksi bormi? Ha endi benzinda yuribmiz-da, vodiyga polniy salon kirib borishimiz 12 million, 15 million bo'lyapti. Assalomu alaykum aka. Andijonga yurasizmi? Andijonga. Bitta o'zim nechi ming? 1 million. 1 million? Ha? Bir oy oldin 100 ming edi-ku. Bir oy oldin ketmabsan-da bo'lmasa. Qanday bir oy oldin ketaman? Nima yangi yilda yo'l cho'zilib qolibdimi? Sovuqdan abarat kichkinarib qolish kerak emasmi? Insofingizni yeb qo'yibsiz. Haqiqatan ukajon, shunaqa bayram kunlari kelganda biz shopirlar insofimizni yeb qo'ygandek bo'lamiz. Yaxshi eslatding. O'tiribdi 980 ming. Nima? Shuncha aqlli gapirib 20 ming kelishtirib berdingizmi? Bo'pti, ketsam ham oldida ketaman. Bo'pti, oldida ketasan, chiq. Vodi. Assalomu alaykum, Andijonga yurasizmi? Onasini hamsan. Andijonga men bilan ketsaysizmi? Buni Andijondan chiqayotgan tabiiy, nokli, anorli raya suvlarini ichib ketamiz. Nechi pul olib ketasiz? Berganingizni berarsiz. Senga ham berarsiz. Men endi yerini beraman, nima beraman? Rayani aytyapman. Ha? Aka, mana shu qizni oldiga olsangiz 2 million beraman. Orqaga o't 2 million berguncha. Chiqing sening oldiga. Vodi bir kishi, Vodi. Assalomu alaykum akajon. Alaykum assalom. Andijongami? Ha? Qancha olib ketyapsiz? 1 million. Pochtachi? 100 ming so'm. Unda meni ham pochta qilib olib keting. Voy, aqlli. Pochta qilib olib ketaman da. Rosa kutayotgandim seni, chiq. Big'illataman. Pochtam joyida ketadi. Tushundingmi? Nafas olmay gazlanib o'l. Anjan. Assalomu alaykum aka, Andijonga olib keting. Anjanga bo'ldi, olib ketaman jonim bilan. Faqat joy to'lib qoldi, ukajon. Mana shu bakti ichida jichcha benzindek keladi. Lekin ketaverasan. Qani? Taksilarda bayramda bir davra keldi-da. Pul yesang seni qo'lim muzlab ketyapti.